O'zingizni chetlashtirganingiz mana sizni o'sha hibsga oldi. Qop ketmoqchimisiz siz butun umr hibsda? Tep, oyog'ing tirik-ku. Oyog'ing ishlayapti-ku. Ishlab bor-ku. Boshingiz. Tep, tishing bor-ku, tishlab tasha uni. Boshing bilan ur, mashina qilib tasha urib. Meni qachongacha hibsga olasan deb. Davay. Ertaga 10 yil o'tib ketadi. 20 yil o'tib ketadi. Sen aytchi, tufar qachongacha meni hibsda ushlaysan deb. Men ularni kechiray bir qudrat bergin. Allohim mehringdan bir xullat bergin. Mana uni olib tashlash kerak. Davay, harakat, harakat. Chilab tasha. U seni ayamayapti-ku. Yillardan buyon seni yopib qo'ydi-ku. Nimaga sen uni asrashing kerak? Nimaga sen unga rahm qilishing kerak? Umringni oldi uje. Yoshliging ham o'tib ketadi. Davay, ishlab, ishlab, ishlab. Davay, davay. Bu qo'rqoq ekan dedi. Davay baqir. Senlarni men hozir yorib chiqaman de. Befarq bo'lma, umring o'tib ketyapti-ku.